Salom do'stlar, sizlar bilan Uz Android. Bugungi yangiliklarimizni aytib o'tamiz, ya'niki programmani ko'rsatib o'tamiz. Ushbu programmani siz bizning veb-saytimiz uzandroid.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Video tagida silkasini qoldiraman. O'sha yerdan o'tib bemalol yuklab olishlaringiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, bir tanishim menga murojaat qildi Telegram orqali. Menga har xil o'zim yozmagan yozuvlarni screenshot qilib tashab bermoqda, ya'niki video ko'rinishida, xuddi mana biz video qilib telefonni video formatida ko'rsatganimizdek, u ham o'sha meni tanishim bilan yozishgan yozishmalarini ko'rsatib berganini, ya'niki yozmasa ham ko'rsatib berganini bildirdi va u videoni menga tashab berdi. U videodagi barcha ma'lumotlar soxta ekanligini bilib qoldim. Hozir sizlarga ham ushbu programmani ko'rsatib o'taman. Bu programmani biz bir necha yillar oldin ishlatganmiz. Xo'sh, ko'plar yozishi mumkin, endi bildingmi degan ma'lumotni berishi mumkin. Bu programma soxta programma, ya'niki o'yinchoq programmalardan. Hozir buni o'zingizlaringiz ko'rib guvoh bo'lasizlar. Xo'sh, kimnidir hayratda qoldirishingiz mumkin albatta bu programma bilan, lekin bu programma hech qanaqasiga sizga foyda keltirmaydi. Bu programmani yana bir joyda ko'rib qoldim, internetda, TikTokda. Xo'sh, biz internetsiz, Wi-Fi siz Telegram ishlatyapmiz mana deb ko'rsatgan ekan, u ham mana shu programmada tayyorlangan. Qani unda videoni boshladik. Xo'sh, programmani ochamiz. Programmani ochganimizdan so'ng Agree tugmasini bosishimiz kerak bo'ladi. Bosamiz. Va mana bu yerda bizga ism va raqam so'rayapti. Ismimizni yozamiz, ya'niki o'zimizni xo'sh ismimizni yoki boshqa birorta bir ism yozishimiz ham mumkin bu yerga. O'z Android deb yozamiz. Pastga raqam yozilish kerak, ya'niki telefon raqam yozamiz. Xohlagan birorta raqamni yozishimiz mumkin, balki o'zimizning raqamimizni ham yozib qo'yishimiz mumkin. Xo'sh, bu yerda plus tugmasi yozilmaydi, faqat telefon raqami yoziladi. Xo'sh, biz birorta raqam yozamiz. Va tasdiqlash tugmasini bosamiz. Mana bu yerda biz sizga qalamchani ko'rsatyapti. O'sha qalamchani bosish orqali plus tugmasini bosamiz. Va bu yerdan biz xohlagan birorta bir ismimizni yozishimiz mumkin. Masalan, birorta bir tanishimizni ismini yozamiz. Yoki birorta bir kattaroq xonandani ismini yozamiz. Masalan, Shahzodani yozamiz hozir. Mana bu yerda pastda har xil belgichalar bor. HD, Last Screen, Online, Tipping, Time, Custom. Bu bular masalan tepadagisiga qo'ysangiz, o'zingizga o'zingiz yozishingiz mumkin. Bu hozir buni ko'rib chiqamiz. Onlineda faqat online ko'rsatib turadi. Siz yozsangiz online yozib o'tiradi. Xo'sh, tepinga qo'ysangiz sizga yozayotgandek ko'rinib turadi. Time vaqti bilan yozishmalarni qilishingiz mumkin. Hozir biz birinchisini ko'rib chiqamiz. Shahzoda deb yozamiz. Xo'sh, bu yerdan biz rasmni tanlashimiz kerak. Rasm qo'yamiz. Galereya bo'limiga o'tamizda Shahzodani rasmini qo'yamiz. Va save tugmasini bosamiz. Mana rasm ham qo'yildi. Pastga nomer yozsangiz ham bo'ladi, yozmasangiz ham bo'ladi. Xo'sh, mana avtomatik degan joyiga kirishimiz kerak bo'ladi. 3 ta nuqtachani bosib. Okay. Va bu yerdan biz xo'sh, savol bersak, o'sha savollarga javob beradigan javoblarni yozib chiqishimiz kerak bo'ladi. Masalan, salom deb yozamiz. U assalomu alaykum deydi. Nimadir deb yozsak, tushunmadim deyishi mumkin. Yoki men tanidingizmi desangiz, kimsiz deyishi mumkin. O'zingizga xohlagan birorta bir javoblarni yozib olasiz oldindan. Xo'sh, yozib olganimizdan so'ng nasab tugmasini bosamiz va yes qilib chiqib ketamiz. Xo'sh, endi bu yerga biz yozsakgina, faqat qachon yozsak o'shanda javob qaytaradi. Masalan, yozamiz. Salom. Biroz vaqt kuttiramiz, bizga ответ keladi. Mana, assalomu alaykum. Boyagi yozgan yozuvimiz. Xo'sh. Qanday deb yozamiz? Tushunmadim degan yozuv keldi mana.
zormasız deb yozamiz. Kimsiz degan mana kimsiz degan javob keldi bizga. Xo'sh, o'z Android kanali adminiman deb yozamiz. O'z Android kanaliga o'z Android kanaliga qiziqaman, tomosha qilaman, nimadir deb yozgan edik, o'sha javob keladi. Mana o'z Androidni har kuni kuzataman degan javob keldi. Aziz do'stlar, mana ko'rib turganlaringizdek, ushbu programma juda ham qiziqarli, lekin bu fake programmalardan hisoblanadi. Ushbu programmani siz bizning veb-saytimizdan yuklab olishingiz mumkin va boyagi internetsiz ishlatadigan, Telegramni internetsiz ishlatadigan o'sha mashhurlarga, hakerlarga ushbu programmani sovg'a qilishingiz mumkin. Aziz do'stlar, ko'pchilik tushunmagani sababli programmani qanday qilib yuklash mumkinligini ko'rsatib o'taman. Mana bu videoni tagidagi nuqtachani bosamiz va bu yerda mana SketchUp programma deb yozilgan o'shani to'g'risidagi yozuv, kuk yozuvini ustiga bosish orqali biz ushbu programmani SketchUp qilib olishimiz mumkin. Google Chrome ni tanlaymiz bu yerdan yoki boshqa birorta brauzerni tanlab, o'sha saytga o'tgandan so'ng bu ushbu saytdan bemalol yuklab olishlarimiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, o'z Android kanalining videolari sizlarga yoqdi degan umiddamiz. O'z Android kanalining videolariga like bosing, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.